Bugün 4 yanvar Vatan Himoyachilar kuni bilan barcha barchani chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Barcha yigitlarni, mana shu chegaralarimizda, sarhadlarimizda turgan chegarachilarimizni, barcha postpolarimizni, ichki ishlar xodimlari, milliy gvardiya xodimlari, barcha harbiylarni chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. 14 yanvarga yigitlarimiz nima sovg'alish xohlar ekan? Fon, mashina, top, koptoy. Dolas tilbaga olib beramanda. Bloknotni ham beradi. Normalni bayram bo'lishini xohlaymiz. Buni bugungi ko'rsatuvimizda bilib olasiz. Buning uchun biz odamlar orasida ijtimoiy so'rov o'tkazdik. Qani qizlarimiz, ayollarimiz, yigitlarimizga nima sovg'a bermoqchi ekan? Bundan tashqari, O'zbekiston futbol terma jamoasi haqida ham xalqning fikrini bugun biz orqali bilib olasiz. O'zbekistonda futbol bormi? Zo'r o'yin, gap yo'q, zo'r o'ynashyapti. Jay unchalik. Ronaldo. Eng muhimi, ko'rsatuvimizning eng shirasi deserti Jumanazar aka 14 yanvarda o'zga sayyoraga qilgan suhbat haqida bugun bizga intervyu berib, ajoyib gapirib berdi. Endi 14 yanvarga lekin tug'maydi. Oradan 25 yil bo'lib o'tish kerak. Bu to'g'risida ham sizga yetkazib o'tamiz. Ha, aytmoqchi biz 8 martda bilasizlarmi, hamma joy sovg'a to'lib ketadi. Hamma joy bozorlar, magazinlar, gul, atir, sovg'a, qimmatbaho sovg'alar, lekin 14 yanvarda hech qayerda unday holat emas. O'sha ro'molcha, o'sha paypoq, o'sha adikalon, o'sha soqol oladigan ustara. Ularga kerak bo'ladigan soch tarog'i bir shampundir. Mayli, lekin shu narsa hammasi chekka surgan holda bugun ayollarimiz bizga ajoyib sovg'alarni taqdim etishni fikr bildirib o'tdi. Telefon. Telefonsizchi? Atir. Bu to'g'risida bugun birgalikda sizlar bilan bilib olamiz. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va videoni tarqatishni unutmang. Eslatib o'tamiz, bu video hech qanaqa jiddiy emas. Qayta aytaman, video jiddiy emas. Hazilomuz. Ushbu video orqali sizga ozgina kulgu bag'ishlagan bo'lsak, bundan benihoya xursandmiz. Demak, biz ketdik. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Sizga bitta savol bersak bo'ladimi? Mayli. 14 yanvarga erkaklarimizga nima sovg'a bergan ma'qul deysiz? Erkaklarimizgami? Ularga kerak bo'ladigan soch tarog'i bir shampundir, guldir, bilmasam. Rahmat, katta rahmat. Charchamang. Sizga O'zbekiston futbol terma jamoasi haqida fikringiz qanaqa? Yoshlar yaxshi. Yaxshi, rahmat. 14 yanvarga nima sovg'a xohlardingiz? Tinchlikka yana tinchlik qo'shilishini. Xo'p, rahmat sizdan bir. Aka, O'zbekiston terma jamoasi haqida fikringiz futbol bo'yicha? Ronaldo. Ronaldo, rahmat. 14 yanvarga nima sovg'a xohlaysiz? Tinchlik. Xo'p, rahmat. Mayli. Assalomu alaykum. O'zbekiston futbol terma jamoasi haqida fikringiz? Ha, bilmadim endi, aka. Zo'r, yaxshi. Xo'p. Sizning fikringiz qanaqa futbol terma jamoamiz haqida? Zo'r o'yin, gap yo'q, zo'r o'ynashyapti. Yana bitta. 14 yanvarga nima sovg'a xohlaysiz? Ha, 14 yanvarga ham. Bilmadim, kimdan qizlardanmi? Sevgan qizingizdan. Bilmayman, aka. Sizchi? Normalni bayram bo'lishini xohlaymiz. Bo'pti, yaxshi bo'linglar, rahmat. O'zbekiston futbol terma jamoasi haqida fikringiz? O'zbekiston futbol terma jamoasi haqida fikringiz qanaqa? Yaxshi. Xo'p, 14 yanvarga yaxshi ko'rgan yigitingizga nima sovg'a bermoqchisiz? Men yigitim yo'q. Yo, turmushga chiqamiz. Xo'p, turmush o'rtog'ingizga nima sovg'a bermoqchisiz? Nima beray? Endi o'z bilasiz, endi qana telefon, mashina, uy, hamma narsa bor-ku. Bo'lmasa, nima rejangiz bordir, niyat qilib qo'ygan? Muhabbat, sevgi, rahmat, sevgilarga ko'z tegmasin. Charchamang, yaxshi bo'ldi. Ana navbatdagi akamizdan aka bitta savol bersak bo'ladimi, oddiy. O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz? O'zbekiston terma jamoasidan futbolimiz. Xo'p, rahmat aka. 14 yanvarga nima sovg'a olishni xohlaysiz? 14 yanvarga? Ha. Nima bo'lsa shuda. Nima bo'lishi mumkin, bir yuragingizda bir niyat bordir qanaqadir, bir mashina, telefon, uy yoki bir mashinada? Mashina. Xo'p, rahmat. Savol bersak bo'ladimi? Assalomu alaykum. O'zbekiston futbol terma jamoasida fikringiz qanaqa? Yaxshi fikrlarim. Xo'p, 14 yanvarga nima sovg'a olish xohlaysiz? 14 yanvarga? Ha. Nima sovg'a?
Nasıl oldu desem bunlar? Aytin qanday bir yuragingizda bor edi, niyatingiz bir qanaqadir? Niyatlar bor. Qanaqa mashina, uy, telefon, mashina? Kimdan? Turmush o'rtog'ingizdanmi? Yo'q, endi turmush o'rtog'imdan bo'lmasa, uydagilar. Qayintamdan. Mayli, yaxshi boring, charchamang, xo'p. O'zbekiston futbol terma jamoasida fikringiz qanaqa? Futbol ko'rmayman, aka. Xo'p, rahmat. 14-yanvarga nima sovg'a olish xohlaysiz? Yaxshi ko'rgan qizingizdan. Menga hech narsa kerak yo'q. Rahmat, mayli, yaxshi boring. O'zbekiston futbol terma jamoasida fikringiz qanaqa? O'zbekiston terma jamoasi o'ynamaydi futbol. Ha, o'ynamaydi, rahmat. 14-yanvarga nima sovg'a olish xohlaysiz? Bilmadim, muhimiyati bor. Qanaqadir yuragingizda bordir, mashina, uy, telefon, qanaqadir sovg'a yoki oddiyroq. Endi uylar hech kim bermaydi. Qanaqa bo'lsa ham sovg'a bo'lsa bo'ldi. Xo'p, mayli, yaxshi boring, rahmat. 14-yanvar yaqinda keladi, to'g'rimi? Keladi. 14-yanvarga nasib bo'lsa borsangiz, sizga nima sovg'a tayyorlab qo'yish? Sovg'a. Endi 14-yanvarga lekin tug'ibdi. Oradan 25 yil bo'lib o'tish kerak. Mana shundagina keyin ishonsa bo'ladi. 25 yil ichiga xudo xolasa ugrasimi borishga? Eng kami o'zi mana 28 yilda borib keldik-da. Oradan 28 yil o'tgandan keyin bor. Birinchi borganingizda farzandlaringiz ko'pdi. Necha yoshga to'lganda siz ikkinchi marta borganingizda? 27 yosh, 28 yoshga kirdi. Shunaqangi baquvvat bo'lsin. Xalqimiz tinchlik, osoyishtalik yasasin. Hamma insonlar birinchidan sog'-salomat bo'lsa, hayot butunlay boshqacha bo'ladi. O'zbekiston futbol terma jamoasida fikringiz qanaqa? O'zbekiston futbol terma jamoasida fikringiz qanaqa? Siz terma jamoamiz, futbolimiz haqida fikringiz? Yo, bilmadim. Futbol o'yinga qiziqmayman. Xo'p, rahmat. 14-yanvarga nima sovg'a olish xohlaysiz? 14-yanvar. Men futbolni yaxshi ko'raman, shu to'p, qop to'p. Xo'p, rahmat. O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? Ha, yaxshi. Menimcha, keyinchalik rivojlanib borishadi ular. Yaxshi o'ynashni boshlashadi. Ularga omad. Xo'p, rahmat. 14-yanvarga nima sovg'a olish xohlaysiz? Nima xohlayman? Bu haqida o'ylamayapman, to'g'risini aytsam. Yuragingizda bordir qanaqa telefon, mashina, uy yoki boshqa sovg'a yoki oddiyroq kichkinaroq? Mehr. Mehr. Bo'pti, yaxshi boring. O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? Okay, men futbolchi yaxshi ko'raman. Xo'p, rahmat. 14-yanvarga nima sovg'a olish xohlaysiz? Men o'ylaymanki, o'g'il bolaga hamma narsa beradi, lekin hozircha как это называется? Bloknotcha ham beradi. Bloknotcha. Rahmat, yaxshi boring. Ko'ryapsizmi, hurmatli qizlar, bizda bloknot bilan qoniqyapsiz. Bitta bloknot. Telefon, mashina so'ramayapsiz, bitta bloknot o'zi yetadi bizlarga. Bersam bo'ladi, mana assalomu alaykum. Bitta savol, mana yo'l aka. O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? Zo'r o'ynashyapti, men unchalik qiziqmayman futbolga, to'g'ri. Rahmat. 14-yanvarga nima sovg'a olish xohlaysiz turmush o'rtog'ingizdan? Nima bersa rozi biz. Yo'q, qanaqa bir telefon, mashina, uy, kiyim, nimadir. Tabriklasa bo'ldi o'sha yerda. Boshqa narsa kerakmi? Yo'q. Katta rahmat, mayli, yaxshi boring. Hurmatli qizlar, bloknotdan voz kechdik, tabrik salasi bo'ldi, bor-ku. O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? O'zbekiston terma jamoasi zo'r. Xo'p, rahmat. 14-yanvarga yaxshi ko'rgan qizingizdan nima sovg'a olasiz? Sovg'a berishi? Nima olasiz? Yo, olasiz. Olishmi? Bilmadim endi nima bo'lsa. Qanaqa telefon, uy, mashina yoki nima pul? Mashina bo'lsa zo'r bo'ladi. Qanaqa mashina? Ma'lum. Bitta savol bersam bo'ladimi sizga? Assalomu alaykum. Bitta savol. O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? Yo'q. Voy, ayting. Futbolchilar yaxshi o'ynanglar, biz intervyu ham olmay qolyapmiz, bo'lku. Brat. Aka, bitta savol. Bitta savol bersam bo'ladimi? O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? Beris, bilmayman. Futbolimiz haqida bilmaysiz? Bilmayman. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Bitta savol bersam bo'ladimi, aka? O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? O'zbekistonda futbol bormi? O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? Men futbolga qiziqmayman. Xo'p, sizchi? Yana bitta savol. 14-yanvarga yaxshi ko'rgan yigitingizga nima sovg'a bermoqchisiz? Bilmasam men. Qanaqadir bordir buyum, telefon, mashina yoki telefon. Telefonsizchi? Atir. Atir. Xo'p, qarang. 8-chi marta nima sovg'a olish xohlaysiz o'zingiz? Men bilmadim, xo'jayinimdan
Bilmasam endi. Niyatingiz bordir bir gul, palto, kiyim, uy, mashina, bir sayohat chet elga? Yo'q, mashina olib bera qolsin. Mashina sizchi? Uy. Uy. Rahmat. O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? Umuman yo'q. Umuman yo'q. 14-yanvarga nima sog'ish xohlaysiz turmush o'rtog'ingizdan? Ha, yo'q, unga hali tayyormasam, lekin futbolga men yo'qman. Xo'p, xo'p. Rahmat. O'zbekiston futbol terma jamoasi fikringiz qanaqa? O'tir, gapiraveraya. Ha, o'tir, gap. O'zbekiston biz 83-yil ila 90-yilgacha Portugaliya futbol komandasiga qiziqqanman. Ha. Lekin yaxshi-yaxshi o'yinchilar bo'lardi. Hozir bitta o'yinchi sal o'yinni boshlasa, shu bilan ikkinchi o'yin ko'rmaysiz. Balki ana shu murabbiylarda aybimi? Chunki hozir endi mana shu oddiy qishloqdan chiqadigan yosh bolalar bor. Ular o'sha yaxshi o'ynaydigan, hali nomi ketgan o'yinchilardan yaxshi o'ynaydi. Shunaqa shularga yurib, xalq bilan maslahat qilib, shunaqa futbolchi bolalar bor-da, sportchi. Shularda agar ko'proq jalb qilsa, menimcha ancha yaxshi bo'ladi. Chunki hozir ularga shart-sharoitlar zo'r, hamma joyga yo'l ochiq, bemalol nima qilish mumkin. Mening fikrim. Sizni yaxshi bo'ladi. Sizni fikringiz qanaqa terma jamoamiz haqida? Bu yer gapirmaydi. Endi sizni o'z fikringiz bor-da. O'z fikringiz, bir og'iz. Yo'q. Yo'q. Kelajakka yaxshi bo'ladi. Xo'p, rahmat. 14-yanvar men yaqinlashib qoldi. Shunga nima sovg'a olish xohlaysiz? Turmush o'rtog'ingizdan, qizlaringizdan nima sovg'a bo'lsin? Mashina, uy. Yo'q, hamma narsa yetarli. Mashinam bor, uy joyim ham bor. Endi sovg'adan umid qilmayman. Menga shu eng katta sovg'a sog'lig'i. Sog' bo'lsa, chunki uyda sog'lik, tinchlik bo'lsa, doim kayfiyat yaxshi bo'ladi, xursand yurasiz, boshqa narsa kerak bo'ladi. Xo'p, siz nima sovg'a olmoqchisiz? Menga ham sovg'a kerak emas. Farzandlarimga sovg'a kerak emas. Farzandlarimiz sog' bo'lsa, bizaga o'sha baxt. Xo'p, katta rahmat, charchamanglar. Yaxshi to'ylamasizlarizni. O'zbekiston futbol terma jamoasi haqida fikringiz qanaqa? Bilmadim hecha. Xo'p, rahmat. 14-yanvarga nima sovg'a olish xohlaysiz? Turmush o'rtog'ingizdan, qizlaringizdan, kelinlaringizdan? Ularga? Ha. O'zingizga. Mashina, uy, telefon, telpak, palto, etik. Men xohlashim kerak-ku. O'zingizga nima? Nima bersin sizga? Bilet, sayohat qilmoqchisiz, sanatoriyaga bormoqchisiz? Shular joni sog' bo'lsa bo'ldi. Xo'p, katta rahmat, charchamay. Mayli, yaxshi yetib oling. 14-yanvarga turmush o'rtog'ingizga nima sovg'a berish xohlaysiz? Yaxshi bitta uy podarga qilgan bo'lardim. O, rahmat. Xo'p, 14-yanvarga yaxshi ko'rgan yigitingizga nima sovg'a bermoqchisiz? Bilmadi. Yo'q, bir qanaqa niyatingiz bordir bir. Xo'jayiningizga nima bermoqchisiz? Qanaqa pul yig'ib yurgan bo'lsangiz kerak, telefon beraman yoki mashina yoki uy. Xudo xolasa uy. Uy, xo'p, rahmat. O'zingiz 8-chi martga nima sovg'a xohlaysiz? Baxtimizga omon bo'lib yurishni xohlayman. Xo'p, rahmat, yaxshi bo'ldi. Ana, uy, uylar ko'payapti. Ana shunaqa qizlardan topish kerak bolalar. Uyli bo'lib olardik-da birdan. Qachongacha yuramiz biz vokzalda yotib yuribmiz, bor, keta olmayapmiz uyga, bor-ku. Videoga like bosishni unutmang, kanalga obuna bo'ling va ushbu videoni tarqating. Sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim.